Xorijlik food-blogerlar bir nechta haftadan beri xuddi shu shirinlikni tayyorlab, ishtahani ochib kelishyapti. Nahotki oddiygina pankeykidan mana shunday shirinlik tayyorlasa bo'ladi deb men ham kirishdim. Tayyorlanishi juda tez va oson, ta'mi esa Guruchdan boshqa narsaga yaramaydi. Вообще zo'r. Просто bomba. Erinmasdan bir marta tayyorlab ko'ring, aniq o'rganib qolasiz va yaqinlaringizga judayam yoqadi. Pankeykilarni pishirishga kirishamiz. Ikkita tuxumni chaqib, 6 osh qoshiq shakar solib, shakar eriguncha венчик yordamida yaxshilab aralashtiramiz. So'ng birin-ketinlikda 120 gramm iliq sut, 4 osh qoshiq yog', 1,5 stakan un, 2 osh qoshiq kakao va 1 choy qoshiq разрыхлитель solib, xuddi shunday massa hosil bo'lguncha yana венчик yordamida yaxshilab aralashtiramiz. Masallig'imiz tayyor bo'ldi. Endi pankeykilarni pishirishga kirishamiz. Pankeykilar tovaga yopishib qolmasligi uchun tova albatta qizdirilgan bo'lishi kerak va har bir pankeykini alohida, iloji boricha bir xil yumaloq shaklda pishirib olishga harakat qiling. Pankeyki pishirayotganda olov esa past olovdan biroz balandroq bo'lishi kerak. O'rtacha yoki baland olovda pishirmoqchi bo'lsangiz, pankeykilarni usti qorayib, kuyib, ichi esa xom bo'lib qoladi. Agar sizda men ishlatayotgan pankeykilarni quyishdagi maxsus idish bo'lmasa, hech ham xavotir olmang. Oddiygina osh qoshiq yordamida ham mana shunday chiroyli yumaloq pankeykilarni pishirib olishingiz mumkin. Buning uchun tovaga 2 osh qoshiq pankeykini masallig'idan solasiz va qoshiq yordamida yumaloq shaklni berasiz. Agar pankeykilar har xil o'lchamda va har xil shaklda chiqsa ham, hech ham xavotir olmang. Ularni atrofini bir xil qilib qandaydir qolip, piyola yoki qopqoq yordamida kesib olishingiz mumkin. Shundagina pankeykilarni bir-biriga yopishtirganingizda bir xil o'lchamda chiroyli chiqadi. Birin-ketinlikda barcha pankeykilarni yaxshilab pishirib olganingizdan so'ng kremni tayyorlashga kirishsangiz ham bo'ladi. Ushbu pankeykilar uchun 200 gramm yaxshi qaymoq va albatta 100 gramm quyultirilgan sutni mikserda qotgunicha aralashtirasiz. Ko'pchilik kremim o'xshamaydi, doim suyulib ketadi yoki umuman food-blogerlarnikidek chiqmaydi deb nolishadi. Sizlarga hozir kremingiz zo'r o'xshab chiqishi uchun ikkita sirni aytaman. Kremingiz xuddi shunday zo'r qotib chiqishi uchun birinchi navbatda sifatli mahsulotlardan foydalaning. Ikkinchi sir esa kremga ishlatiladigan barcha mahsulotlar albatta muzlatgichda saqlangan va barchasini harorati bir xil bo'lishi kerak. Krem yana ham foydali, mazali va qattiqqina chiqishi uchun 3-4 qoshiq tvorog solib yuborsangiz ham bo'ladi. Aslida esa bu u darajada shart emas, xohishga ko'ra. Krem tayyor, pankeykilar ham sovib oldi. Xuddi shunday qilib ichiga kremlarni solib, ikkita pankeykini yopishtirib, eritilgan shokoladga yarmini solib olasiz. Ko'rib turganingizdek, menda ham pankeykilar bir xil o'lchamda chiqmaganligi uchun atrofini bir xilda qilib, yumaloq qilib kesib olganman. Ushbu shirinliklar uchun menga 2 dona plitka shokoladi yetdi. Krem esa ancha ortib qoldi va qolgan kremni ishlatib yuborish uchun qo'shimcha pankeykilar pishirib, ulardan ham tayyorlab qo'ydim. Pankeykilarni barchasini shokoladga botirganingizdan so'ng albatta pergament qog'oz ustiga qo'ying, aks holda idishga shokolad yopishib qoladi. Hamma pankeykilarni shokoladga botirib olganingizdan so'ng 10 daqiqaga muzlatgichga solib qo'ying. Juda ham mazali ta'mga ega bo'lgan yumshoqqina pankeykilar tayyor bo'ldi. Bir marta bo'lsa ham ushbu desertni tayyorlab ko'ring. Oila a'zolaringizga aniq yoqadi va albatta yerliklarga ham ulashib qo'ying. Hurmat bilan, Qunduzxon Abdullayeva. Agar sizga pankekli desert yoqqan bo'lsa, izohlarda fikringizni kutaman. Like bosish yodingizdan chiqmasin.